عن فضله عجز الثناء. To'g'ri, turmushda turli holatlar bo'ladi. Kimnidir asabiy holati chiqadi, kimdir bir qiyin ahvolga qoladi, kimdir bir yechimsiz muammo boshiga tushadi. Lekin hammasiga sabr qilish kerak. Ko'pchilik birgalashib mehr ko'rsatib, oqibat ko'rsatib, o'sha boshiga og'irlik tushganini og'irini yengil qilishga urinish kerak. Bu ajr bo'ladi, bu savob bo'ladi, yaxshilik bo'ladi. Ana o'shanda oilalar tinch bo'lsa, Xudo xolasa, o'sha tinchlik hamma yoqqa tarqaydi, yaxshi bo'ladi. Menga o'zimga shu savollar bo'limida kelayotgan savollarni bir katta qismi shu masalaga qaralgan. Yoshlar, yigit qizlar ota-onalaridan shikoyat qiladi. Ota-onalar bolalaridan shikoyat qiladi. Er xotindan, xotin erdan, aka-ukadan, opa-singildan shunaqa shikoyatlar juda ko'payib ketdi. Bularni demak biz hal qilishimiz kerak. Oilalarni tinchligi, totuvligi, jamiyatni tinchligi, totuvligi ekanligini tushunib yetishimiz kerak. Oilalarimizda xayr baraka bo'lsa, hammaga tarqalishini tushunib yetishimiz kerak. Shuning uchun hamma oilalarda, kichik oila bo'ladimi, u katta oila bo'ladimi, a'zosi ko'p bo'ladimi, oz bo'ladimi, hammalari bir-birlari bilan dinimiz ta'limoti asosida munosabatda bo'lsa, dunyodagi eng go'zal munosabat shu bo'ladi. Savob bo'ladi, ajr bo'ladi, oxiratga zaxira bo'ladi. Bir-biri bilan urushsa nima bo'ladi? Bir kun urush bo'lgan joyda 40 kun baraka qochadi. Yeganini, ichganini tatib bo'lmaydi umuman. O'ziga yuqmaydi. Xijolat. Ishiga borsa ham qayg'usi o'zimdan birga boradi. Ko'chaga chiqsa birga chiqadi, qaytib kelsa qaytib keladi. Shuni demak tushunib, hamma o'zini bilib, o'zini chegarasida turib va boshqa insonga nisbatan otasi bo'lsa otaga qiladigan muomala, onasi bo'lsa onaga qiladigan shar'iy muomala, bolasi bo'lsa bolaga qiladigan, erga, xotinga hammasiga o'ziga yarasha munosabatda bo'lsa, inshaalloh hammasi yaxshi bo'ladi. Hozirgi holatdagi odamlarni bir-biridan qilayotgan shikoyatlari, oilalarni ichida chiqayotgan noqulayliklar, urush janjallar, kelishmovchiliklar hammasi ana shunday barakani ko'tarilishi, insonlarni demak qayg'uga qolishi, musibatga qolishini vositasiga aylanib qoladi. Bizning dinimiz haligindek tinchlik dini, omonlik dini, xayr baraka dini, go'zal muomalalar va go'zal axloqlar dini bo'lgandan keyin shu dinga munosib bo'lishimiz kerak. Dinimizning ta'limotlarini o'rganib, ularga amal qilishimiz kerak. Ana shunda inshaalloh hamma narsa joyiga tushadi. Noli ilayka akufana.